Azamat Muftullayev hamda Yuriy Protsenkaning o'sha jangdan avvalgi ziddiyatga borishida bu qanaqadir aktyorskiy yoki uyushtirilgan bir kulgili holatga o'xshab qolmadi. Haqiqatan ham bir-biriga urilib ketishdi-da i uzr bo'lmadi. Shunda o'tib ketishdi. Internetda ko'ryapman, bu uyushtirilgan bir nimalar deb. Kutdim-da, hol janjal bo'ladi deb. Dedim-da, o'sha janjal boshlanganda i Azamat o'sha urganda ham unga tegmadi, mani boshimga darsa uyushtirilgan kino o'xshamapti, Oskar bir nimalar deb. Yotganda Sambodin boshi bilan urishi bor-ku. Yotganda boshi bilan urib-yotdi-da, keyin bu sport asabiylashib ketdi-da, turgandan keyin qattiq uraman deb boruvdi, sapelik bitta adam bal yutib qo'ydi-da, xuddi shunaqa. Kutilmagan natija bilan tugagan jang qaysi bo'ldi? Avliyoxon raqibini mensimadi. Raqibini ko'rib balki qoniqmagan bo'lsa, mensimagan deb o'yladim-da, chunki qarang. Qiziq ma'lumotga duch keldim. Avliyoxon o'sha Muradov professional ligasi bilan shartnoma imzolabdi va 27-chi kuni jang bo'lishi aniq ekan. O'zini imkoniyatlariga shubha yo'q, bu yerda faqat xato qilib qo'yganiga shubha deb. Xato qilib qo'ydim, menga revanshi umuman yoqmadi. Nimaga yutqizib qo'yganiga emas. Ikkala sportchi kelishib olgan, faqat turgan holatda jang bo'ladi degan. Sal e'tibor bermasangiz bor-ku, sinib yo'q ketadi. Mana bir paytlik karate qanaqa bo'lgan. Hozir karate qayoqda? MMA'ni shou o'qimasangiz, e'tiborni kuchaytirmasangiz, xalqni tortmasangiz, bu sportdan borib sinadi. Chunki nimaga? Birinchi o'rinda har qanday sportni sportchi ko'taradi-da. Jangdan keyin Yuriy Protsenkani oldiga kelsam, qanaqasiga men urushdim, bermaysizlarmi dedi. Sanga bo'y kerak-ku, sanga qibladim-ku deb tekinga ham urushtirishadi. Ko'p tekinga urushganda ko'p deb pul oladiganlar. General miqdori. O'rtacha 2000-3000 da. Bitta jangga.